Make America Great Again. Oh. Trump yoki Harris. AQShda prezident saylovi o'tdi. O'zbeklar kimni tanladi? Kimdan so'rasangiz, Trump bu quloqqa hali o'rnashib qolgan narsani ko'proq qaytaradi bizankilar. AQSh yangi prezidentining O'zbekiston-Amerika munosabatlariga ta'siri qanday bo'lishi mumkin? Lekin fundamental ravishda Amerika Qo'shma Shtatlari kim prezident bo'lishdan qat'iy nazar, yaqin bir 10-15 yillikda juda bir keskin o'zgarishlar bo'lishi kutilayotgani yo'q. Yangi prezidentning qudratga kelishi AQShdagi o'zbeklar uchun nimani anglatadi? Bir xillari, ya Trump yaxshi ekan, Trump kelsa pulni ko'proq olar ekanmiz degan qanaqadir bir siyosiy kayfiyat yuribdi. Amerika orzusida bo'lgan u yerga hatto jonini xatarga qo'yib, qo'yib piyoda otlanayotgan o'zbekistonliklarni endilikda nima kutmoqda? Trump bo'ladigan bo'lsa, mana yaqinda kelganlar, mana 2 yil, 3 yil oldin kelganlar uchadi-da, unisam. Amerika Qo'shma Shtatlarida prezident saylovining eng so'nggi natijalari sarhisob qilinarkan, dunyo rahbarlari respublikachilar nomzodi Donald Trampni saylovda g'alaba qozongani bilan tabriklashmoqda. Bir vaqtning o'zida AQSh Senati Tramp mansub bo'lgan respublikachilar nazoratiga o'tgan. AQSh prezident saylovi natijalariga doir maxsus dasturimizni tomosha qilyapsiz. Praga studiyasida men Mehribon. Avvaliga Washingtondagi kayfiyatlar. Hamkasbim Amerika ovozi radiosi jurnalisti Nobahor Imomova saylov jarayonlarini yaqindan kuzatgan. Men biroz avval u bilan bog'lanib, saylov tafsilotlarini so'radim. Nobahor, demak, Trump saylovda g'alaba qozongani e'lon qilindi. Washingtonda shu saylov natijalari e'lon qilingandan keyingi kayfiyat qanaqa? Endi Donald Trump bir necha soat oldin o'zini g'olib deb e'lon qilgan edi Floridadan turib. Ungacha bu yerda Kamala Harrisning tantanalari tugab bo'lgan edi. Bu yerdagi Howard universitetida vitse prezident yig'ilish o'tkazib, o'sha saylov kechasini tashkil qilgan edi. Va shu yerdan turib pochta orqali Kaliforniyada ovoz bergan Kamala Harrisning o'zi saylov natijalari haqida hech narsa demadi, lekin mana shu kelasi soatlarda Harrisdan bayonot kutyapmiz, saylovchilarga murojaat qiladi. Va umuman olganda saylovdan keyingi kayfiyat bu yerda. Washington nihoyatda liberal joy. Bu yer har doim saylov kollegiyasining 3 ovozi demokratlarga ketadi. Aholi umuman olganda demokratlardan iborat, lekin turli Washingtonlar bor, to'g'rimi? Kongress atrofidagi Washington bor, u yerda mana senat respublikachilar qo'liga o'tdi. Bu juda katta o'zgarish. 4 yildan beri senatda demokratlar xo'jayin edi. Hozir vakillar palatasi uchun keskin kurash ketyapti. Ya'ni kongress kimning qo'lida bo'lishi prezidentning ishini yo osonlashtiradi yo qiyinlashtiradi. Hozir prezident kim bo'lganini bildik. Endi kongress kimning qo'lida bo'ladi umuman olganda deb kuzatib turibmiz. Chunki agar bo'lingan kongress bo'ladigan bo'lsa, bu prezident Trampning hayotini nihoyatda murakkablashtiradi. Endi Nobahor, siz jurnalist sifatida ikkita lager bilan, tarafdorlar bilan ham, ya'ni Tramp va Harris tarafdorlari bilan ham muloqotda bo'lgansiz, ular bilan suhbatlashgansiz. Endi Tramp tarafdorlari nima uchun unga ovoz berishdi? Yoki Harris tarafdorlari nima uchun uni dastaklashdi? Masalan, bu o'sha ayni partiyaga nomzod bo'lishdan, mansub bo'lishdan tashqari nima ularni o'ziga tortdi, o'sha tarafdorlarini? Bugun bir narsa aniqlashdi ommaviy so'rovlarda. Biz o'ylayotgan edik, iqtisod, tashqi siyosat birlamchi masalalar saylovchilar uchun deb. O'zi aslida ommaviy so'rovlarda shuni aytib kelishayotgan edi. Lekin bugun mana ovoz berib chiqqanlar orasida ham so'rovlar o'tkazilganda mamlakat bo'ylab xulosalash mumkin, hammaning og'zida demokratiya so'zi bo'lgan. Ya'ni amerikaliklar demokratiya kelajagidan xavotirda va ular ham respublikachilar ham demokratlar va har biri mana shu nomzodlarning og'zidan chiqayotgan va'dalarga qarab o'z demokratiyasini ko'ra olyapti-da, mehribon. Shunisi bilan qiziq. Masalan, mana hozir biz o'rganyapmiz natijalarni. Kutilganidek hamma narsa qishloq joylarda, dala joylarda, masalan fermer xo'jaliklarida aksariyat saylovchilar Trampni quvvatlagan. Shaharlarda
mana shunday bir katta aholi punktlari joylashgan hududlarda Kamala Harrisni quvvatlashgan. Aksariyat ayollar Kamala Harrisga ovoz bergan, aksariyat erkaklar Trumpga ovoz bergan, aksariyat yangi saylovchilar Amerikada Trumpga ovoz bergan. Mana shu faktorlarga qarab agar tahlil qiladigan bo'lsak, qadriyatlar va bu qadriyatlarni amerikaliklar qanchalik tushunishi. Masalan, vatandoshlar bilan gaplashganimda ular ham Amerika jamiyatini aks ettiradi, mehribon. Xuddi masalan biz Amerika saylovchilari orasida qanday kontingentlarni ko'rsak, o'zbekistonliklar, o'zbek amerikaliklar ham yangi saylovchilar hisoblanadi. Ular orasida ham xuddi shundaylar bor. Ya'ni azaldan respublikachilarni yoqtiradiganlar va konservativ mafkuraga sodiqlar yoki liberallar nima bo'lgan taqdirda ham demokratlarga ovoz beradiganlar. Lekin bilasiz, Amerikada ozgina farq bilan o'zgaruvchan saylovchilar hamma narsani hal qiladi. Ya'ni na u tarafga na bu tarafga sodiq bo'lgan saylovchilar bor va ular har safar nomzodning shaxsiyatiga, platformasiga qarab ovoz beradi va mana bunisida ham ko'ryapmiz, aynan ular hal qilyapti. Chunki mana saylov kollegiyasining ovozi yig'ila boshlagach ko'rasiz, shtatlar yoppasiga yo u tarafga yo bu tarafga ketadi. Masalan, New York, masalan, Kaliforniya to'g'ri demokratlarga ketadi. Texas, Florida to'g'ri respublikachilarga ketadi. U yerda gap sodiq mana shu partiyaga sodiq odamlar haqida ketyapti. Lekin oradagi o'zgaruvchan saylovchilar oz sonda va ular mana bu safar Arizonada ko'p, Michiganda ko'p, Shimoliy Karolinada ko'p edi, Pensilvaniyada ko'p edi. Ya'ni kichkina-kichkina kontingentlarga bog'liqdi ko'p narsa. Va ular masalalarga qanday yondashishiga, masalan, iqtisodiy erkinlik deganda konservatorlar ozroq soliqlarni tushunishadi. Iqtisodiy erkinlik liberallar uchun ishchi mehnatkashlarning manfaatlari. Ya'ni mana shunday farqlar bor va ularning qanday tushunishiga qarab odamlar ovoz beradi odatda. Mafkuraviy nihoyatda yondashuv. Donald Trump o'z g'alabasini tarafdorlari bilan nishonlarkan, o'zini qo'llaganlarga minnatdorchilik bildirdi. Amerika xalqiga sizning 47-chi va 45-chi prezidentingiz etib saylanish favqulodda sharaf ekanligini aytgan holda bu uchun minnatdorchilik bildirmoqchiman. Farzandlarimiz munosib bo'lgan, sizlar munosib bo'lgan kuchli, xavfsiz va gullab yashnagan Amerika olib kelmaguncha tinchimayman. Bu chinakamiga Amerikaning oltin davri bo'ladi. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev birinchilardan bo'lib Donald Trampni AQShdagi prezident saylovida g'alaba qozongani bilan qutladi. Saylovlardagi ishonchli g'alabangiz sizdek boy tajribali va mohir siyosatchining AQShni xalqaro maydondagi nufuzi va iqtisodiy qudratini oshirish, global taraqqiyot va farovonlikni ta'minlashga qaratilgan dastur va rejalaringiz Amerika xalqi tomonidan faol qo'llab-quvvatlanganini yana bir bor tasdiqladi. Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'on Donald Trampni saylovdagi g'alabasi bilan qutlarkan, uni yaqin do'st deya ta'rifladi. Do'stim Donald Trampni Qo'shma Shtatlardagi prezidentlik saylovlarida katta kurashlardan so'ng g'alaba qozonib, AQSh prezidenti etib qayta saylangani bilan tabriklayman. Amerika xalqining saylovi bilan boshlanadigan ushbu yangi davrda men Turkiya AQSh munosabatlari kuchayishiga mintaqaviy va global inqirozlar, urushlar, ayniqsa Falastin mojarosi hamda Rossiya-Ukraina urushi nihoyasiga yetishiga ishonaman. Prezidentlikka nomzod Donald Tramp o'zi yashaydigan Florida shtatida ovoz berdi. O'z uyi Kaliforniyada pochta orqali ovoz bergan Harris esa saylov kuni Washingtonda bo'lgan. Harris hammaga tenglik, jumladan ishchi mehnatkashlar turmushini yaxshilashni va'da qilgan bo'lsa, Trump o'ziga xos tarzda Amerika va amerikaliklar manfaatini birinchi o'ringa qo'yishi, Xitoy bilan savdo siyosatini qayta ko'rib chiqib, soliqlarni kamaytirishi va xususiy sektorga imkoniyatlarni oshirishga va'da bergan. Trump prezidentlik davrida Trampni har qadamlari Amerika bu butun shu Amerikadagi muassasalarni, davlatni eskidan shu ishlab kelgan mexanizmi asosida emas, balki Tramp shaxsiy munosabatlariga tayanadi ko'p tashqi siyosati deb gapiriladi. Masalan, Putin bilan shaxsiy o'zaro munosabati yoki Xitoy lideri bilan o'zaro munosabati yoki boshqa dunyoning boshqa liderlari Erdo'g'on bilan o'zining shaxsiy munosabatiga tayanadi.
bundan kimge fayda, kimge zarar bo'ladi? Albatta ki dünyadaki avtoritar rejimlerge, avtoritar rejim liderlerge ko'proq fayda bo'ladi. Dünyadaki demokratik devletler, rivojlanayotgan demokratik devletlerini Amerika bilan munosabatlarida biraz orqaga ketish mümkün bo'ladi. Shu jumladan O'zbekiston yoki Markaziy Osiyo siyosatida ham Trumpni pozitsiyasi o'sha davlatlarni boshida kim bo'lsa, bugun O'zbekiston hukumatining prezidenti bo'lsin, Qozog'iston hukumatining prezidenti bo'lsin, bular bilan Amerika muassasasi darajasida tashqi siyosatlari, tashqi ishlar State Department darajasida emas, ko'proq shaxsiy munosabatlar rol o'ynaydi. Saylovoldi targ'ibotlari chog'ida yul va sentyabr oylarida Tramp ikki bor suiqasddan omon qoldi. Harrisga ovoz berganlarning ko'pi u bilan faxrlanishini aytsa, Trampga ovoz berganlar uni nasroniy va konservativ ekani uchun yoqtirishini aytgan. Respublikachilar va demokratlarning a'zolari teng bo'lib qolgan. Masalan, saylovchilarning 40% demokrat, 40% respublikachi. O'rtada 20% hali mustaqillar bor. Saylovda hal qiluvchi shular. Shunday bo'lib keldiki, endi saylovlarda bitta, ikkita, ba'zan 10 ta, 15 ta ovoz ham farq qiladigan bo'lib qoldi. Men haligacha kim prezident bo'lishini masalan oldindan hech bilolganim yo'q. Oldinlari ham taxmin qilish mumkin. Kimdir taxmin qiladi, masalan, bittasi Trump deyishi mumkin, bittasi Kamala deyishi mumkin. Hamda yo yutqizadi, yo yutadi. U endi shunchaki garovga o'xshagan bir taxmin, ammo yurakdan, tahlildan hamma narsalarni o'rtaga qo'yib kelsangiz aniq bo'lmaydi. AQSh prezident saylovlari odatan siyosiy xabarlar, ayniqsa saylovlar mavzusiga unchalik keng o'rin bermaydigan o'zbek matbuotida ham batafsil yoritildi. Ayrim o'zbek Telegram kanallari o'tgan tunda Ummon ortida kechgan ovoz berish jarayonlarini soatma-soat yoritib bordilar. Bu hatto o'zbek saylovlarida ham kuzatilmagan holat. Saylov o'zbekistonliklar uchun eng qizg'in jarayonlardan bo'lgan Green Card'a, ya'ni muhojirlik dasturiga arizalar qabul qilinayotgan pallaga to'g'ri kelgan. O'zbekiston Green Card'ni yutganlar soni bo'yicha oxirgi yillarda dunyoda yetakchi o'rinlarga chiqqan. AQSh aholini ro'yxatdan o'tkazish byurosining so'nggi hisobotiga ko'ra, Qo'shma Shtatlarda 62 mingdan ziyod o'zbekistonlik yashaydi. Ulardan 2 mingdan ortig'i AQSh vatandoshligini olgan. Asli o'zbekistonlik Husan Tursunov AQShda qonuniy yashayotgan o'zbeklardan biri. Bu yil Husan aka ilk bor saylovda ishtirok etdi. Aksariyat o'zbekistonliklarimiz bu yerda siyosiy faol emas. O'zbekistonda ham shunaqa kuzatiladi. O'shaning uchun bu bizani fuqarolarimizga bir tegishli qavs ichidagi kasallik desak ham bo'ladi. Lekin bitta narsa bor, bu yerda saylovda ko'pchilik ishtirok eta olmaydi, chunki juda ko'pchilik fuqarolik olmagan. O'sha green kartasi bilan qolgan. Shuning uchun ular ishtirok etmaydi. Lekin kimdan so'rasangiz, Trump bu quloqqa hali o'rnashib qolgan narsani ko'proq qaytaradi bizankilar. Bu kim o'zi, nima qildi, qachon prezident bo'ldi, kelsa nima bo'ladi, bu narsalar bilan qiziqishmaydi. Trump degan narsani bularni miyasiga o'rnashib qolganining sababi aksariyat o'zbekistonliklarimiz hali ham shu yerda kabel televideniyasi orqali Rossiya kanallarini ko'rishadi. Bu yerda o'sha yahudiylarning haligi radio kanallari bor, rus tilida chiqadigan Davidson radio boshqalar, bular o'sha respublikachilar siyosatini ko'proq yoqlaydigan radiolar o'shalarni eshitadi va shuning uchun ularni o'sha siyosiy faolligi mana shu o'zini ko'rayotgan axborot manbalaridagi berilayotgan narsadan ko'rishim mumkin. Shuning uchun ko'pchilikdan mana Navbaharam intervyu olgan ekanlar Amerika ovozi uchun o'zi tushunib yetishmayapti oxirigacha, ha kimni saylagan bo'lar desa, shu Trumpga ovoz berardim, lekin u nima, bu yo'q, asos yo'q, faqat hali o'zicha hali havodan olingan tanlov, qulog'imga shu yoqyapti, shu mana shunaqa, afsuski. Amerika orzusida har yili 2 milliondan ortiq O'zbekiston fuqarosi Amerikada yashash huquqini beruvchi Green Card lotereyasi o'yinida qatnashadi.
2023 yılı O'zbekiston Green Card yutuqlari bo'yicha yetakchi 10 davlat qatoriga kirdi. Saylovchilar bizga keladigan bo'lsa, endi fuqaroligini olgan O'zbekistonlar juda ko'p emas. Ko'pchilik Green Card bilan yuradi, ban bu yerda yarim yil, bu yoqda yarim yilda shu pul ishlab olib qaytib ketish ko'pchiligini maqsadi. Lekin amerikalik bo'lgan fuqarolar degan katta aktiv bo'lib yurganini men ko'ra olmadim. Shaxsan men o'zim bilmayman. Juda oz odam siyosatni shug'ullanadi. Shug'ullanadiganini ham boshni aylantirib tashlagan bir xillari ya Trump yaxshi ekan, Trump kelsa pulni ko'proq olar ekanmiz degan qanaqadir bir siyosiy kayfiyat yuribdi. Siyosatni shug'ullanmaydi bunday ekanda. Ha kim nima desa, ha palancha aytuvdi ko'p, radioda shunday debdi, deyapti, televizorda shunday deyapti. Mana Trump ovoz berish kerak ekan, buni farqini bilmaydi. Demokratiya bilan diktaturaning farqini bilmaydigan odam bu saylovga borishi ham qiyin. Washingtonlik Bobur 17 yoshda. Yosh bo'lishiga qaramay, siyosatga qiziqadi. Bobur saylovda ovoz berish uchun registratsiyadan o'tgan, biroq yoshi 18 ga to'lmagani sabab ovoz bera olmadi. O'zim 17 yoshman. Uje register qildim, lekin 18 bo'lmaganim uchun hali ovoz bera olmayman. Demokratiya uchun ovoz berish har bir amerikalikning burchi deb hisoblaydigan Bobur onasini ham saylovda ovoz berishda ishtirok etishga undagan. O'zim ovoz bera olmasam ham onamni Trumpga ovoz bering deb ko'ndirib olib keldim. O'zim ovoz bera olganimda aniq Trumpga ovoz bergan bo'lardim. Trumpni iqtisod, tashqi siyosat va tashqi savdodagi tariflar va soliqlar masalasida qo'llab-quvvatlayman. Saylov natijalari Amerika orzusida AQShga kelgan yoki kelish istagidagi minglab o'zbeklar uchun ham qiziq. Hatto tahlilchilarimizdan biri aytmoqchi, O'zbekistondagi saylovlardan ham qiziqroq. Berayotgan va'dalarini ustidan chiqarmasa, ertaga basharasiga gapirishadi. Sen ma'muni aytganing qani o'sha va'dingni ustidan chiqmading? Demagog ekansan deysanam deydi. O'zbekistonlik Rustam Karim 3 yil avval AQShga Meksika orqali kirib kelgan muhojirlardan. Kimdir Trampni so'kadi, kimdir Trampni yaxshi ko'radi, kimdir Kamalani endi Kamala tarafda. Biden ma'muriyati davrida rekord sondagi muhojirlar janubiy chegarani kesib o'tdi. Bu o'z navbatida amerikaliklarning noroziligiga sabab bo'ldi. Donald Trump Biden-Harris ma'muriyatining ochiq chegara siyosatini tanqid qilarkan, Oq uyga kelishi bilan hujjatsiz muhojirlarni ommaviy ravishda badarg'a qilishga va'da bergan. Trumpning ushbu rejasi amalga oshguday bo'lsa, bu AQSh tarixidagi eng katta ommaviy deportatsiya bo'lishi mumkin. Trump oldingi prezidentlik davrida AQSh-Meksika chegarasida salkam 80 kilometrlik devor qurdirgan. Qochqinlarni qabul qilishga qaratilgan yillik kvotani keskin kamaytirgan, qochqin bolalarni ota-onalaridan ajratuvchi siyosatni ishga solgan. AQShda saylov arafasi o'tgan so'rov natijasiga ko'ra, saylovchilarning 50% muhojirlarni Amerika uchun tahdid deb biladi. Ko'pchilik chegarada devor bo'lishini va askarlar turishini qo'llab-quvvatlasa-da, aksariyati hujjatsiz muhojirlarning ommaviy haydalishiga qarshi fikrda. Shu bois AQShdagi muhojirlar uchun saylov natijalari o'ta muhim bo'lib qolmoqda. Misol uchun men bitta o'rtog'im bor, endi bitta uni grajansiyasi ham bordi. U Trump tarafdagi, Trump bo'lsa yaxshi bo'lardi, naqlim yaxshi edi u paytda, topish ham yaxshi edi deyapti. Bizani muhojirlar faqat ekonomikli tarafni o'ylaydi. Luboy bilan gaplashsangiz bu yerda faqat cho'ntakni o'ylaydi. A Trump bo'ladigan bo'lsa, mana yaqinda kelganlar, mana shu 2 yil 3 yil oldin kelganlar uchadi-da, unisam. Bir tarafi bu ham bor. Ular bundan ham qo'rqishadi. Tushunasizmi? Eski qo'lida hujjati borlar, ular Trump tarafda, nimagaki cho'ntak bor, cho'ntak katta rol o'ynaydi. Rustam Karim AQSh-Meksika chegarasidan tayyorlangan ozodlik surishtiruvi qahramonlaridan biri. Rustam O'zbekiston prezidenti haqidagi tanqidiy chiqishlari bilan tanilgan. U O'zbekistonda qamalib chiqqach, Meksika orqali AQShga kelib siyosiy boshpana so'ragan.
ozodlikning ushbu surishtiruvini hali ko'rmagan bo'lsangiz, YouTube'dan o'zbeklarning Amerikaga xatarli yo'li deb izlang. Biri Amerikaga o'tishni poylamoqda. Birortasining qo'lida AQSh vizasi yo'q. Lekin hammasining rejasi bitta. Amerikaga o'tib boshpana so'rash. Oq uyda ma'muriyat o'zgararkan, G'azo, Livan va Ukrainada davom etayotgan urushlar to'xtaydimi yoki vaziyat o'zgarishsiz qoladi? Bu savol dunyo hamjamiyatini qiziqtirayotgan masalalardan biri. Rossiya Ukrainaga qo'shinni Jo Bayden prezidentligi paytida kiritdi. Hamas ham Isroilga Bayden oq uydaligida hujum qildi. Isroilning G'azo va Livanga zarbalari ham shu paytga to'g'ri keldi. G'azo masalasida aytganimdek, hozir hamma narsa qanday ketishi aynan prezident saylovlaridan keyin aniq bo'ladi. Juda bir radikallashib yanada bu urush davom etadimi yoki qandaydir bir diplomatik yo'l orqali o'qotish to'xtaladimi? Ya'ni o'sha urush holati to'xtatiladimi? Bu yerda aynan qanday kechadi prezident saylovlaridan keyin aniq bo'ladi. Lekin yaqin masalan 2025-yilning o'rtalarigacha siyosiy prognozlar shuki, tinchlik holati hali beri yaqin sharqda kuzatilmaydi. Aynan 25-yil o'rtalarigacha. AQShning harbiy, moliyaviy va diplomatik yordamiga ko'p jihatdan bog'liq bo'lgan Ukraina boshqa har qanday xorijiy davlatdan ko'ra ko'proq bu ta'sirni his qilishi mumkin. Trampning shu putinofilligini hisobga oladigan bo'lsak, albatta Ukrainani masalan tamomila Rossiyaga berib yuborish ham mumkin, masalan, Rossiya bilganini qilsa. Agar shunday vaziyat yuzaga kelsa, bu Markaziy Osiyo davlatlarining har suverenitetiga yoki ularning ham ko'p vektorli tashqi siyosatini bir yemirilishiga olib kelishi mumkin. Chunki Tramp agarda Ukrainani Putin ta'siriga berib yuboradigan bo'lsa va norasmiy ravishda shunday Putin bilan kelishuvga kelishsa, bu degani keyingi navbat masalan posaya davlatlariga ham kelishi mumkin. Bu yerda masalan Putin aytishi mumkin, Markaziy Osiyo davlatlarini Rossiya tamomila Xitoy ta'siridan saqlab qoluvchi qudratga faqatgina Rossiya ega, Yevropa davlatlari ham emas. Putinni ham Trampni ham birlashtiruvchi bir g'oya bu, go'yoki Yevropa davlatlari hech narsaga qodir emas bo'lgan bir siyosiy guruhlar, siyosiy davlatlardir. Ularda fikrini inobatga olish endi ahamiyatga ega emas, masalan, Putin nazarida yoki Tramp nazarida. Agarda bu qarashlar birlashsa, bu degani Markaziy Osiyo davlatlarini ham masalan tashqi siyosatida burilish yasalishi mumkin. Bu yerda Tramp qandaydir bir norasmiy kelishuvga ham borishi mumkin. Bu mana shu risklar bor, agar risklar haqida gapiradigan bo'lsak, Ukraina va Markaziy Osiyo davlatlariga. Qo'shma Shtatlar 2022 yil fevral oyida Rossiya keng ko'lamli bosqinni boshlagandan beri Ukrainaga xavfsizlik yordami uchun 56 milliard dollardan ortiq mablag' ajratdi. U moliyaviy va gumanitar yordam uchun yana 10 milliard dollar ajratdi. Donald Trump va Kamala Harris Ukrainani qo'llab-quvvatlash bo'yicha butunlay farqli pozitsiyalarni egallashdi. Harris Baydenning Ukrainaga yordam siyosatini davom ettirishini va Rossiyaning mag'lubiyatini aniq ko'rish istagini bildirgan. Trump esa AQSh Ukrainani qo'llab-quvvatlashiga shubha bildirib, Kiyevni Rossiya bosqiniga qarshi harbiy va moliyaviy jihatdan dastaklash yukining asosiy qismini Yevropa ko'tarishi kerakligini aytib, NATO kelajagini savol ostiga olgan. Trump Putinning tinchlik muzokaralari uchun shartlari maqbul emasligini aytib, Rossiyaga nisbatan avvalgi prezidentlarga qaraganda qattiqroq bo'lganini ta'kidladi va Putin "Men oq uyda bo'lganimda Ukrainaga bostirib kirmagan bo'lardi" deya da'vo qildi. Trump Ukrainadagi urushga qisqa vaqtda nuqta qo'yishini iddao qildi, ammo buni qanday amalga oshirish haqida kam gapirdi. Trump urg'ulayotganidek, Ukrainadagi urushni bitiraman degan va'dalari, ya'ni nimani evaziga bitirishini taxmin qilish qiyin emas. Ukrainani
Rossiya tarafından işgal qilingan joylaridan voz kechib muzokaralarga majburlashi mumkin. Ya'ni Amerika yordamini to'xtatishi mumkin Tramp davrida. Bu senatorlar da albatta Amerika senatida ham respublikachi senatorlarning qanday kuchga egaligiga ham bog'liq bo'ladi bu narsa. To'g'ridan-to'g'ri prezident qarorlariga emas. Amerikani yaqin sharq siyosatida ham shunday o'zgarishlar bo'ladi. Bilamizki Tramp Netanyahu orasidagi do'stlik juda yaqin. Bular bir-birini qo'llab-quvvatlab kelgan. Ukrainaliklar tinchlik bitimiga tezda erishish uchun har qanday harakat Rossiya manfaatlariga xizmat qilishidan, o'z mamlakatining 5dan 1 qismini Moskva nazorati ostida qoldirishidan qo'rqishadi. Tramp AQShni dunyoning boshqa joylaridagi nizolardan uzoqlashtirishni istaydi. Tramp o'zini Isroilning qattiq tarafdori sifatida ko'rsatadi, ammo G'azodagi urushni qanday tugatish haqida aniq fikr bildirmagan. Tahlilchilar nazarida kim AQSh prezidentligiga kelishidan qattiq nazar, O'zbekiston va Amerika munosabatlarida jiddiy o'zgarishni kutish qiyin. Lekin ekspertlar nazarida dunyo hamjamiyatida yakkalab qo'yilgan Rossiya prezidenti Vladimir Putin Markaziy Osiyo rahbarlari bilan munosabatlarni mustahkamlashga intilarkan, mintaqa bilan aloqalar AQSh uchun geosiyosiy zarurat bo'lib qolaveradi. Tramp juda putinofil edi. Hozirgacha ham shunday shu faktorlari bor. Putinofil juda bir Putinni ratsionallashtirish siyosatini ratsional bir mantiqqa olib kelishga yoki tushuntirishga harakat qiladi Tramp. Lekin shunga qaramasdan Tramp vaqtida va aynan uning bosh AQSh davlat bosh kotibi bo'lgan Mike Pompeo davrida munosabatlar yangi bosqichga chiqqandi. Aynan 2020-yil pandemiya vaqtida ham buni ko'rish mumkin edi. Demoqchimanki, qandaydir bir proyektlar yoki ahamiyatga ega bo'lgan bir loyihalar yoki yo'nalishlar o'zgarishi mumkin. Lekin fundamental ravishda Amerika Qo'shma Shtatlari kim prezident bo'lishdan qat'iy nazar yaqin bir 10-15 yillikda juda bir keskin o'zgarishlar bo'lishi kutilayotgani yo'q. Bostiga hozir Amerika Qo'shma Shtatlari Markaziy Osiyo davlatlariga ularni masalan u yerdagi rejimlarni g'ashini keltiruvchi loyihalarni yoki siyosiy proyektlardan voz kechilgan, masalan, inson huquqlari yoki demokratizatsiya, yangi qandaydir muxolif partiyalarning tuzilishi va ularning siyosat maydonida o'z o'rniga ega bo'lish kabi qarashlar endi o'z ahamiyatini yo'qotgan. Hozir asosiy maqsad, agar geosiyosatni olsa, Markaziy Osiyo mamlakatlari Rossiya yoki Xitoy ostida, ta'siri ostida qolib ketadigan mamlakatlar bo'lib, o'z suverenitetini yo'qotmasligi. Bu eng asosiy hozirgi maqsad. Prezident Shavkat Mirziyoyev Biden-Harris ma'muriyati davrida AQShga faqat bir marta safar qildi. 2023-yil sentyabrida u Nyu-Yorkda Baydenning Markaziy Osiyo davlatlari liderlari bilan o'tkazilgan sammitida qatnashgandi. Bayden ushbu uchrashuvni tarixiy voqea deya baholarkan, Markaziy Osiyo va Qo'shma Shtatlar hamkorligi yangi darajaga ko'tarilganini ta'kidlagan. Endi Tramp saylovda yutsa, O'zbekistonga qancha ko'p ta'siri ham bo'lmasligi mumkin. Hozirgacha Amerikaning ta'siri juda katta emas. Juda bir ahamiyat berib qarayotgan joyni men sezmadim. Lekin bitta lekini bor. Tramp bilan Putin bilan Iranda Shimoliy Koreyani qo'llab o'tirgan diktator men o'ylayman O'zbekistonga foydasi tegmaydi. Bu demokratiyaga qarshi odam. Bu Putinni qo'llab tursa, biz bugun bilamizki, Putinning rejimi respublikani boshi bosib oldi. Hech kim sekret emas bu. Hech kim sekret emas bugun. O'zbekiston Rossiyaning tegida yotibdi. Bular Xitoy bilan kelishib, O'rta Osiyo davlatlari bizlarni qo'llashimizda bo'ladi deb aytgandi, bilamiz. Chen Chen bilan Xitoy rahbarligi bilan Putin. Endi Putin Trampdan bir odam. Ukrainadan shunday O'zbekistonga foydasi tegmaydi. Navro demokratiyaga to'sin qiladigan taraflari ko'proq bo'ladi deb o'ylayman. AQSh Markaziy Osiyo davlatlarining mustaqilligi va hududi yaxlitligini dastaklab keladi. Bayden ma'muriyati Mirziyoyevning
o'z davridagi islohotlarni qo'llab-quvvatlagan va ikki davlat o'rtasidagi strategik sheriklikni yangi bosqichga ko'tarish Qo'shma Shtatlar manfaatlarida ekanini aytgan. Moskva yetakchiligidagi qator bloklarga a'zo va Ukraina urushida neutral pozitsiyani egallagan Mirziyoyev ma'muriyati ham Amerika bilan hamkorlik O'zbekiston manfaatlarida ekanini urg'ulab keladi. Hozirgacha Donald Trampdan Markaziy Osiyo haqida hech narsa eshitganimiz yo'q. O'zi umuman saylov kampaniyasi paytida Kamala Harris va Donald Tramp mintaqa haqida gapirdi. U mintaqani tilga olishgani ham yo'q. Endi Afg'oniston muhokamada bo'ldi, lekin bilamiz, masalan, Biden paytida, Joe Biden prezidentligi davrida ham Afg'oniston ancha chetga surib qo'yildi. Men o'zim so'raganimda oq uy rasmiylaridan, Davlat departamenti, Pentagondan hech qanday o'zgarish bo'lmaydi. Kim prezident bo'lishdan qat'iy nazar bizning manfaatlarimiz o'sha biz xavfsiz bo'lishini xohlaymiz, regionning biz u yerda mustaqillik, suverenitet, hududiy yaxlitlikni qo'llab-quvvatlaymiz, ayniqsa Ukrainadagi urush fonida agressiv Rossiyaning xatti-harakatlariga qarab va biz bu mamlakatlarga ozmi-ko'pmi yordam berishda davom etamiz deyishadi. Prezident Mirziyoyev va Prezident Tramp uchrashganida 2018-yilning may oyida o'shanda Oq uyda turib o'zim ham savol berganimda Prezident Trampdan siz o'zi O'zbekiston haqida qanchalik bilasiz deb so'raganman va u va atrofdagilar kulib aytishganki, mana shu uchrashuvdan keyin ko'proq bilamiz deyishgan. Ya'ni 2018-yilda Donald Trampning bilimi shu qadar edi. U uyalmasdan buni ochiq aytgan. Endi ko'p narsa bu region bilan uning boshqaruvida kim shug'ullanishiga bog'liq. Masalan, biz bilmaymiz, hozircha davlat departamentiga kim keladi, davlat kotibi sifatida Pentagon va Milliy xavfsizlik kengashi, ya'ni hamma narsa baribir Milliy xavfsizlik kengashida hal qilinadi. O'tgan safar prezident Tramp bir necha marta o'zgartirgan Milliy xavfsizlik bo'yicha maslahatchisini va shunga qarab keyin uning atrofidagi odamlar ham o'zgargan. Markaziy Osiyo bilan, O'zbekiston bilan odatda professional diplomatlar shug'ullanadi, ya'ni ular siyosiy tayinlov emas. Nima demoqchiman? Masalan, prezidentning komandasida kelganlar, unga saylanishda yordam bergan odamlarga turli lavozimlar hadya qilinadi. Elchilik, har xil deylik, vazirlarning o'rinbosari yoki o'rinbosarning o'rinbosari bo'lish, lekin Markaziy Osiyoga kelganda odatda karyerist, byurokratlar tanlanadi, chunki mintaqaviy bilim nihoyatda zarur. Shu bois, endi men ham bir jurnalist sifatida bu yerda kuzatib turgan odam sifatida aytishim mumkin, u qadar katta burilishlarni his qilmaymiz. Strategiya o'sha bo'ladi, balki taktikada ozgina o'zgarish bo'lishi mumkin, yondashuvda. Terrorizmga qarshi kurash va mintaqaviy xavfsizlik Washington va Toshkent munosabatlari kun tartibidagi muhim masalalardan. Aynan mintaqaviy xavfsizlik 2000-yillar boshida ikki tomonning harbiy sohadagi hamkorligiga asos bo'lgan edi. 2001-2005-yillar orasida Qo'shma Shtatlar Afg'onistondagi amaliyotlarni dastaklash uchun qarshi yaqinidagi Xonobod bazasida yuzlab harbiylarni joylashtirgandi. Garchi Andijondagi qonli voqealar ortidan munosabatlar yomonlashgan va Amerika harbiy bazasi yopilgan bo'lsa-da, Pentagonning O'zbekiston bilan aloqalari to'xtab qolmagan. Xususan chegara xavfsizligi masalasida Biden ma'muriyati Afg'onistonda Taliban hokimiyatga kelishi ortidan u yerdan olib chiqilgan harbiy texnikalarni O'zbekistonga hadya qilgan. Ularning texnik nazorati hamon Pentagon qo'lida. AQSh generallari nazarida O'zbekiston AQShning harbiy sherigi sifatida oyoqqa tura oladi. Washington va Toshkent yaqindan ishlashda davom etadi deydi har ikki taraf. Rasmiylari Trampni oldingi prezidentlik davrida O'rta Osiyo davlatlari, bizani Markaziy Osiyo davlatlari, jumladan tashqi siyosatida Trampni shu O'zbekiston borasida unaqa bir qiziqarli yoki e'tiborga molik bir siyosati bo'lmadi. Tashqi siyosatda lekin Amerika tashqi siyosatida Tramp davrida biroz shu izolyatsionist, ya'ni o'zini ihota qiluvchi, boshqa davlatlardan o'zini ihota qiluvchi, Amerikani birinchi navbatga qo'yuvchi, birinchi Amerikani manfaatlarini yana ham ko'proq ko'zlaydigan siyosat olib boradi degan tushuncha bor. Lekin ko'pchilikni fikri, mutaxassislarni fikri shuki, Tramp davrida Amerika tashqi siyosatida biroz istiqrorsizlik bo'ladi. Ya'ni Tramp bu klassik respublikachi liderlar kabi yoki konservativ liderlar kabi o'ng qanotni tamsil qiluvchi siyosatchi emas. Ya'ni Trampning o'ziga xosligi bor, o'zining xususiyatlari bor. Ya'ni Tramp
klasik konservativ emas. Shuning uchun Trampni prezidentlik davrida nima bo'lishini oldindan aytish yoki qanday o'zgarishlar bo'lishini oldindan taxmin qilish biroz qiyinroq. AQSh rasmiylari O'zbekistonning mintaqadagi ikki yirik davlat, Rossiya va Xitoy bilan yaqin rishtalarini tushunishlarini ta'kidlab keladilar. Amerikalik diplomatlarga ko'ra, Washington Moskva va Pekin bilan tenglashmoqchi emas, lekin o'zini uzoqdagi sodiq do'st sifatida namoyon etishni xohlaydi. Mana yana men bunaqa aspektga qarashimiz noto'g'ri, masalan, o'zbeklar, masalan, kim ola kelsa, yaxshilik bo'ladimi yo Tramp kelsa. Buni juda katta bir global masshtabda olishimiz kerak, chunki ertaga bunda olib qaraganimizda dunyoni bir kelagiz kelgusi 4 yilga siyosiy, iqtisodiy juda katta bir taqdiri hal bo'lyapti desak bo'ladi, chunki Amerika dunyodagi eng rivojlangan iqtisodiy harbiy eng kuchli mamlakat va bu xolimizmi, xolamaymizmi dunyoni siyosatini yozadigan mamlakat. Сегодня эта встреча историческая. Америка с первых дней нашей независимости всегда поддерживала нашу независимость, наш суверенитет и территориальную независимость. Мы очень благодарны за это Америке. Я поздравляю вас после выборов президента Америки, достигнуты очень большие результаты в экономике, принятая вами, я имею, историческая налоговая реформа, создание новых рабочих мест, это дает результат вашей личной работы ради американского народа. Наши... I agree 100%. Я согласен на все 100%. Президент Шавкат Мирзиёев Tramp prezidentligi davrida AQShga faqat bir marta 2018 yil mayida ikki tomonlama rasmiy safar bilan bordi. Oq uyda uni qarshi olgan prezident Tramp Mirziyoyevni do'stim deb atagan va Qo'shma Shtatlar O'zbekistonga sarmoya kiritishga ochiq ekanligini ta'kidlagandi. It's a great honor to have the president of Uzbekistan with us. He's a highly respected man in his country and throughout. We've been working very closely together on different things. Mr. President, it's a great honor to have you. Thank you. O'zbekiston rahbari Tramp va uning yaqinlarini o'zbekcha sovg'a salomlar bilan siylagandi. New York Times nashri aniqlashicha, o'shanda prezident Mirziyoyev Trampga qariyb 3000 dollar turadigan Registon majmuasining kumush nusxasini sovg'a qilgan. Trampning rafiqasiga esa bundanda qimmatroq sovg'a 4200 dollarga baholangan o'rin yopinqichini qayda qilgan. Hozir prezident Mirziyoyev atrofidagi voqealarni kuzatib borishsa, u yerda asosiy haqiqiy siyosiy kurash bu oila vakillari o'rtasida ketmoqda. Bu yerda partiyalar o'rtasida emas, ziyolilar o'rtasida emas, yo'q, qandaydir bir siyosiy guruhlar o'rtasida emas, aynan oila atrofidagi jamlangan o'sha vakillar o'rtasida ketmoqda, ya'ni haqiqiy siyosiy kurash. Va bu yerda masalan Saida Mirziyoyeva faktori ham turibdi. Chunki oxirgi 2 yilda siyosiy vorislikda Saida Mirziyoyevaning shansi katta edi oxirgi 2 yil ichida. Uni faktori juda o'sgandi. I hozirgi vaqtda, hozir kechayotgan kurashlarda masalan AQSh prezidentligiga kim kelishi ham ta'sir qilishi mumkin. Tushunishimiz kerakki, Saida Mirziyoyevaning komandasi asosiy stavkani progressiv temaga yoki progressiv gender tengligiga, mana shu progressiv islohotlarga yo'naltirgan va shu jihatidan uning Washingtondagi aktivligi faqatgina Demokratik partiya vakillari bilan shakllangan, Respublika partiya respublikachilar bilan emas. Shu jihatidan agarda Tramp Kamala Harris emas, Tramp g'alaba qozonsa, O'zbekistondagi masalan siyosiy voris, prezident Mirziyoyevning siyosiy vorisi bu yerda gender jihatidan boshqa shaxs voris yoki vorisa bo'lishi ham masalan AQSh prezidentligi kim bo'lishiga ham bog'liq. Bu yerda shu faktor ham bor. Qo'shma Shtatlar O'zbekistonni o'zining Afg'oniston siyosatidagi muhim hamkor sifatida ko'radi. Trampning birinchi prezidentligi davrida eng munozarali qarorlardan biri sifatida Tramp ma'muriyati Taliban bilan 2021 yilda
AQSh qo'shinlarini Afg'onistondan to'liq olib chiqish shartlarini belgilovchi kelishuvni ishlab chiqdi. Bu kelishuv Trampning muxoliflari tomonidan Talibonning hokimiyatni egallab olishiga zamin yaratgan deb baholandi. Biroq Trampning da'vosi Biden va Harris vaziyatni shu qadar uquvsiz boshqarganki, bu Rossiyani 2022-yilda Ukrainaga hujum qilishga ilhomlantirgan. Trampni kelishuvni juda ham qo'rquv ostida qabul qilish kerak emas. Ya'ni u Tramp siyosiy tribunada gapiradigan gaplari bor, messejlari bor va yopiq eshiklar orasida o'zini olib boradigan siyosat siyosiy loyihalari bor. Ular har doim ham publikaga aytilgan gaplar bilan yoki va'dalari bilan har doim ham muvofiq bo'lmaydi. Chunki masalan Zelenskiy bilan Trump Tower'da uchrashuv bo'lgan yurtda Zelenskiy o'zi ham aytgandi. Juda ham pessimist sifatida qarash kerak emas. Masalan, Trampni prezident sifatida saylangandan keyin Ukrainaga juda ham katta tahdidlar yoki risklar mavjud emas. Chunki Amerika prezidenti bilganini qiladigan, bugun bitta imzolab buyrug'ini avtomatik ravishda hamma bajaradigan bir siyosiy qudratga ega emas. Amerikada siyosiy institutlarning balansligi shakllangan. O'zining birinchi muddati davomida Tramp Washingtonning Rossiya bilan munosabatlarini o'zgartirishga harakat qilgandi. Prezident Vladimir Putin bilan aloqalarini yaxshilashga intildi. Ayni paytda Moskvaga qarshi bir qator jazo choralarini joriy etdi. Tramp o'zining Putin bilan o'rnatgan munosabatlari Rossiyaning Ukrainaga qarshi urushini tugatishga yordam berishini ta'kidlagan. 78 yoshli Tramp Oq uyga saylangan eng qari rahbar bo'ladi. 132 yildan beri AQShda ikkinchi marta saylana olmay, keyin yana harakat qilib, buning uddasidan chiqqan prezident bo'ladi. Shuningdek, Tramp bu davlat tarixida sudda jinoyatchi deb topilsa-da, rahbarlikka saylangan kishi bo'ladi. AQSh prezident saylovi natijalarini ozodlik bilan birga kuzating. Videoni do'stlaringizga ulashish va like bosishni unutmang. Make America great again. Oh, we're gonna...